keyingi fasl mana bu yerda yana bitta mashhur savol tug'iladi endi duo qilib so'ralinayotgan narsa masalan bir narsani so'rayapmiz masalan ey olloh menga falon narsani ber deyapsiz shu narsa agar taqdir qilingan bo'lsa o'zi albatta shunaqa ham voqe bo'ladi to'g'rimi duo qiling duo qilmang farqi yo'q xo'p xuddi shunga o'xshab agarda taqdir qilinmagan bo'lsa o'sha ish sizga duo qilsin banda duo qilmasin baribir hosil bo'lmaydi to'g'rimi unda duodan ne naf tushunarlimi bu savol ya'ni olloh taqdirimizga bitgan bo'lsa bir narsani so'raylik so'ramaylik bo'ladi u olloh taqdirimizga bitgan bo'lmasa so'raylik so'ramaylik bo'lmaydi baribir to'g'rimi ha unda duodan nima nafs mana shu savolga javob beriladi hozir bir toifalar mana shu savolni e to'g'ri deb o'ylaydi ya'ni o'zicha haligi tilla topgan odamdek bo'lib aqlilik qiladida ey rostdan to'xta ana shu gap deydi zo'r bo'ldi rostdan deb turib o'zicha haligi kallami ishlab ketdi deb o'ylaydida ya'ni e'tiroz deb o'ylaydi shuni haqqoniy keyin duo qilish yig'ishtirib qo'yadi qarasangiz ha deydi taqdirda bor bo'ladi deydi duo qilaylik bo'lmaydi duo qilmaylik farqi yo'q taqdirda bor bo'ladi deydi va aytishadiki a duoda foyda yo'q deydi mana bular o'ta ketgan johil o'ta ketgan zalolatdaligiga qo'shimcha ravishda o'zlari aslida o'zlarini gaplariga o'zlari teskari ham chiqadi hozir aytadi qachon o'zlariga teskari chiqishligini chunki ularni bu yo'lini uslubini agar umumiylashtirib yuborinsa hamma sabablarni bekor qilib qo'yishlikni keltirib chiqaradi u ya'ni masalan uyingga o't ketdi tasavvur qilgin taqdirda bo'lsa yonib ketamiz taqdirda bo'lmasa yonmaymiz ibrohim alayhissalom o'tni ichidan chiqib kelganda chiqib kelamiz deb o'tiraverasanmi yo'q nima qilasan o'zingni otasan tashqariga to'g'rimi taqdirda bor deb a duoda ham xuddi shundayda o'ziga o'zi teskari bu'lardi degani shu duoga kelganda ana shu taqdir deb oladi qilmaymiz duo deydi a lekin mana bunaqangi moddiy sabablarga kelganda qiladiku mana bugun qarang odamlar mana virus tarqaganda ey taqvo qil ollohga tavakkul qil u ham urmaydi seni deganingizni tasavvur ham qilaolmayapti hattoki shu darajada sababni tutishyaptiki maska kiygan qo'lini yigirma marta sovunlab yuvgan hatto ba'zilar shundan vasvas bo'lib qolyapi qo'lini yuvadida hammomni eshigini ushlaydida ey yana yuvaman deydi hammomni eshigini ham yuvadi keyin ruchkasini keyin sochiqqa artadida sochiqdan ham jirkanadi keyin otib yuboradi sochiqni ham yuv deydi vasvas bo'lib qolyapti odamlar hozir ko'ryapsizmi dunyoviy narsaga kelganda ha bo'lgani bo'laverar demaydi odamlar nimaga endi shariatga kelganda shunaqa duvoladi bu duoda bo'lsa umuman olganda jannatga kirishda ham shunaqa duvoladiganlar bor ha olloh taqdir qilsa jannatga kirib ketamiz deydi taqdirda bo'lsa kirmaymiz taqdirda bo'lsa kiramiz ekanku deydi ha dunyoda shunaqa demaysizku sabablarni tutasiz yuz foiz oxirat masalalarida ham xuddi shunday mana shular mutanoqiz degani ya'ni o'zlarini yani, bu aytayotgan gaplariga qilayotgan fe'llari to'g'ri kelmaydi ularni o'zini bularni mazhabini umumiylashtirsak agar ya'ni u hech qanday sabablarga amal qilmaslik kerak bo'lib qoladi lekin hech kim bu gapni gapirmaydi yani, ularga aytilinadiki masalan qarang qorning to'yishi yoki chanqog'ing qonishi senga albatta taqdir bilan bo'ladi to'g'rimi albatta albat taqdir bilan bo'ladi deydi lekin shunga qaramay shular voqe bo'lishligi uchun yeysizmi taqdir bo'lsa to'yamiz taqdir bo'lsa chanqog'imiz qonadi deb o'tiravermaysizku holbuki yeng yemang undan qat'iy nazar taqdirda bo'lsa rostdan qonigiz to'yadi rostdan chanqoqligingiz qonadi agar taqdir qilinmagan bo'lsa dunyo narsasini yeb tashlasangiz ham to'ymaysiz dunyoni suvini ichib tashlasangiz ham chanqog'ingiz qolmaydi yeng yemang iching ichmang taqdiringizda bo'lmasa qonmaydi lekin baribir unday qilmaysizku yani taqdirda bo'lsa to'yamiz taqdirda bo'lsa qolamiz deb o'tiravermaysiz harakat qilasiz baribir xuddi yani. shunga o'xshab masalan farzand sizga taqdir qilingan bo'lsa bo'ladi to'g'rimi peshonamizda farzand bor ekan farzandlik bo'lyapmiz mana ho'p endi xotin bilan qo'shilasizmi chu'ri bilan qo'shilasizmi qo'shilmaysizmi farqi yo'q bo'lishi kerak lekin qaysi aqlli odam aytadi shu gapni taqdirda bo'lsa bo'laveradida deb bir oqil odam aytadimi yotavermaydiu taqdida bo'lsa bo'ladida farzand deb uylanadi farzand bo'lishni yani, istagan odam to'g'rimi xotin oladi yoki cho'ri oladi u sababini tutmasdan turib bo'lmaydi u nimaga uylanyapti unda u hamma taqti bilanb ketaversan nimaga cho'ri olyapti va hokazo boshqa misollarni yani, ham keltiravering bir oqil odam shu gaplarni de gapirmaydiku deyapti mana yani, bir odam gap, bu gap bir gapni gapirmaydiku balki bir jonivor hayvon ham sabablarni bajarishlik bilan fitratida o'sha narsa bor uni ko'paymoqhi bo'lsa shahvati qo'zaydida qo'shiladi masalan erkak ayol hayvonlarda ham ovqat yeydi masalan u o'zini hayoti uni qoyimligi shu fitrati bilan sabablarga bog'lab qo'yilgan hayvonotlar demak mana ulardan aqlli bulardan to'g'ri tushunyapti ular hayvondek hayvondanda adashgan rostdan ham ya'ni taqdirga to'nkaib olib taqdirda bo'lsa duo qilsak qilmasak ham bo'laveradi deb olgan odam hayvondanda ahmoq odam bo'ladi endi ba'zilar kelib bu yerda yanada aqllilik qiladi ya'ni bu gaplarni tushuntirsangiz unga aytadiki ha chunki endi yeb ichishni tark qilmaymiz sababni tutamiz lekin duoni tark qilamiz farq deydiki chunki duo shunchaki ibodatda u bilan shug'ullanish deydi ya'ni yeb ichish masalan moddiy narsa to'g'rimi shuning uchun uni qilamiz farzand ko'rish ham xuddi shunday moddiy narsa shuni uchun ham için, qilish shart ya'ni uni masalan natijasi chiqish uchun moddiy sababini ham qilishimiz shart uni uylanish kerak yeyish kerak ichish kerak ammo endi duo moddiy sabab emasku deydi ana shundan ular ba'zicha aqlilik kelib duo qilishda masalan xotin olganga o'xshab ovqat yeganga o'xshab nimadir bir moddani qilmaysanku deydi duo bir ma'naviy narsaku farq shunda deb aqllilik qiladi duo qilganda deydi quruq savob borku deydi alloh taolo duo qilganga savob beradi uni talabga biror ko'rinishda işte ta'siri yo'qku talabga degani ya'ni sen talab qilayotgan narsaga endi bu aqlli odamlarni nazdida inson duo qilishi qalbi bilan tili bilan va duo qilmasligini o'rtasida maqsadi hosil bo'lishligiga ta'siri yo'q ekan bularni fikri bu bo'yicha duoni bog'liqligi ularda sukut qilishlikni bog'liqligi bilan teng ekan farqi yo'q ekan ya'ni duo qildingmi duo qilmadingmi farqi yo'q ekan bularni aytishi bo'yicha hozir endi bu, bu, bu gap ham yani to'g'ri emas deyapti yani chunki o'sha duoni alloh taolo sabab qilgan bo'ladida bizni hayotimizda bir narsa borki o'rganib qolgan sabablarimiznigina sabab deb o'ylaymiz masalan ovqat yesak qornimiz to'yadi yuqorida aytgandek ho'p qo'shilsak farzand bo'ladi buni biz ko'raverganimiz uchun bizga bu sababligi oddiy bo'lib qolgan duo sabab desangiz aqlimizga sig'dir olmaymiz endi aslida esa olloh borligida ko'rsatib qo'yganki yemay turib ham qorin to'yishi mumkin boshqa sabablar bilan ham ha bugungi kunda masalan ko'ryapmiz shundoq bir ukollar bor shundoq bir narsalar borki shundoq tomirga jo'natib ybor odam ovqat yemay yuraveradi xuddi shuningdek qo'shilmay turib ham farzand bo'lishligi mumkin olloh buni ko'rsatib qo'ydi mana iso alayhissalomda maryam hech kim bilan qo'shilgani yo'q farzand bo'ldi demak biz muammoyimiz nima o'zimiz ko'rib yurgan sabablardigina sabab deb o'rganib qolishligimizda aslida esa bu ya'ni alloh hamma narsani sabab qilishlikka qodir duoni ham ana shunaqangi bitta sabab qilib qo'ygan shuning uchun farqi yo'q duo qildingmi qilmadingmi deyilmaydi endi da bir aqllilari kelib aytadi ba'zi toifalariki duo nima emish shunchaki alomat emish alloh subhanava taolo insonni hojati bitganligiga alomat qilib qo'yar ekan uni qachonki banda duoga agar muvaffaq qilinsa ya'ni duosi qabul bo'lsa unga alomat tarzida so'ragan narsasi berilar ekan keyin yani, ishora tarzida hojating bajarildi deb berilar ekan endi nima degani bu masalan bular aytmoqchiki duo qilganingda aslida olloh senga bir narsani bermaydi deyapti nima bo'ladi desangiz duoying mustijob bo'lganligiga alomat qilib qo'yadi o'sha narsa o'zi hosil bo'layotgan bo'ladi o'zi deydi taqdiringda shunchaki u alomat bo'ldi duoing mustijob bo'lganiga deydi endi bu narsa ham aslida o'sha xo'ja ali ali xo'ja degandek kerakemas narsa nima farqi bor uni alomat qilib qo'ydi nima shu duoing sabab shuni berdi nima nima farqi bor u gapni yani. ular aytadiki buni bir misoli deydi masalan osmonda qop qora bir bulut ko'rasan qish zamonida sovuqda mana bu narsa yomg'ir yog'ishligiga alomat dalil bo'ladi xuddi shunga o'xshab deydi sen bir duoni qilsang keyin olloh bersa duo qilganim uchun berdi deb o'ylama demoqchi bular o'z taqdiringda bo'lgan bergan duo nima bo'ldi desang duoying alomat bo'ldi shunga deydi bu ham aslida bir to'g'ri gap emas ya'ni ular aytadiki toat qilganda savob berishligini ham hukmi shunday deydi kufr va ma'siyatlar qilganda jazo berishligi ham xuddi shunday deydi ya'ni o'z taqdirda bitib qo'yilgan savoblar jazolar u seni qilgan ishingga emas deydi qilgan ishing shunchaki unga bir alomat bo'ldi deydi shunchaki ishora bo'ldi savob bo'lishligi yoki gunoh bo'lishligi deydi bu sabab emas deydi bu gap to'g'ri emas ya'ni to'g'ri emasligini ishora qilib gapiryaptilar ularda ham yana bitta misol mana qarang ahmoqliklar bular o'sha falsafalchilardan kelib chiqqanda bu mana qo'lingizga bir cho'pni olasizda sindirasiz qarang shunda ular aytadiki taqdir sindirdi sen emas deydi e men sindirdimku hozir buni desangiz yo'q seni sindirishingga taqdir to'g'ri kelib qoldi deydi u sen sindirmading o'zi deydi bu ahmoqlik bu ha chunki masalan uni yonida turgan cho'p o'shani yonida taqdir bilan sinib ketmadiku o'zidan o'zi to'g'rimi taqdir uni sindirsa shunchaki meni ishim alomat bo'lsa meni demak bu yerda kuchim ta'sir qilyapti meni kuchim sindiryapti uni desangiz yo'q ular aytadiki u taqdir sindiryapti uni deydi seni kuching bu yerda alomat uni sinishligiga deydi u sinib ketadi deydi mana sindirgan narsa sinishligida deydi shunchaki alomat u yoki yonib ketgan narsa yonishligida deydi bir narsa yonib ketsa masalan qog'ozni yoqsangiz ular aytadiki sen yoqmayapsan uni deydi kim yoqyapti taqdir yoqyapti uni deydi men nima qilyapman bu yerda desangz sen shunchaki alomat bo'libsan taqdir ishlayotganligiga deydi A bu narsa o'zi tan olmasa ham lekin shu odam sababligini e'tirof etishmi endi aytmoqchilarki duoda ham xuddi shundayda sen duo qilding o'zi taqdir bilan bo'lib ketayotgundi shunchaki sen duoing unga alomat bo'ldi degan gap ham bu o'z o'zidan tan olish demak duoni rostdan ham o'shani alomat bo'lishligiga ta'sir qilishligiga sababi ekanligiga iqror bo'lyapsizlar sizlar nimaga u i gapni ko'paytirishni nima bo'lgan? bori ular aytadiki shunchaki birga bo'lib qoldi bu ishlar deydi sabab bo'lmadi deydi nima bo'lganda ham birga bo'lib qolishligi o'sha sababligida uni u o'zidan o'zi bo'lmayyotgani kishi ya'ni bular qisqasi bunaqangi ahmoqona gaplari bilan odamzodni bir hissiga ham teskari gap gapiryapti tuyg'uga ham aqlga ham shariatga ham teskari gap fitratga ham teskari gap gapiryapti hamma aqlli odamlarga fitratiga teskari gap gapiryapti bular balki aqlli odamlar ularni ustun kulishiga sababchi bo'lishyapti kulgiga qolishyapti